Bismillahirrohmanirrohim. Voy voy. Bugun holat mana shu ushlab o'tiribdi-da, oyoqni mayda. Chap oyoq ishlayapti. Chapni ham, buni ham. Ikkovini ham ishlayapti. Ha, mana uni ham tolib ketaveradi, mana o'zi tolyapti mana. Hozir o'tirgan holatingizga ham og'riq bormi? Mana shu yerga og'riq beryapti mana. Yurganingizga ma'lum o'zi og'riq borligi. Bu vaqtdan keyin bo'ladi, boshida o'tkazganman-da. Og'riq nima? Urgan paytim og'riydi. Qo'limni olsam sirasi yo'q bo'ladi bu narsa. Shunday. Shunday. Qayoqqa qarab yotyapti? Bosh bu tomonga, pastga qarab yoting. Mana belimga ro'mol ham o'ralgan. Yechingda Ro'mol ro'mol. olib tashlang. Ichikmi? Ha. Ro'mol olib tashlang, bo'ldi, mana kiyimlarni yechish shart emas. 4-5 kundan beri tashlab yuribsiz, o? Ha. 4-5 kun. Привычка day bo'lib qolibdi sizga. Привычка da bo'lib qoldi. Sal qo'yavermay azob berib, ana shu keyin qaysi tomonga bukilsangiz jiz etmaydi-ku, shu tomonga qarab ketaveradi odam. O'zingizga удобно qilib yuraverasiz. Ha, u da mana qarang, o'zi og'riyapti o'zi oyoq. Mayli. Og'rimasa shegacha kelmasdingiz-ku. Shunday. Qo'l yonga qo'y. Mana shuni yana shunday qo'yib. Bunday bo'lyapti. Bo'sh qo'ying o'zingizda. Oyoq sinmagan, ha? Yo'q, yo'q. Keng, mana shuni videoga videoga berishim. Oxiriga ham olasizda shuni, esidan chiqmasa. Ha. Ko'rdingiz-a? Tegmasa. Nima yelka og'riqlarini aytmayapsiz? Yelka og'riq shu kuni volleybol o'ynadim, shundan keyin og'rib qolgandan keyin aytmadim-da. Ha, voleyboldan keyin bo'lganda Ha, voleyboldan keyin deb o'ylab. qo'lingizda uyushish ham bormi? Bor, bor mana shu yelkada. Besh qo'ying. To'xta, to'xta. Ha, mana besh qo'ying. Bitta shu. Besh qo'ying. Yana qarang. Qanday? Yo'q, qani gavdangiz to'g'ri bo'ldimi? Qimirlating, qimirlatolmaydingiz bu tomonni. Наоборот, наоборот. Mana bu ham. Ha. O'tiring, o'tirib turingchi, o'tirib tura oladimi? Qanday? O'tirolmamki, asta-asta. Tez Hozir, nima dedingiz? Boya tuz yig'ilgan dedingiz. Osteoxondroz. deyiladi. Men shu kuni voleybol o'ynab, mana qo'limni bir ikki kun bildirmay yurdim, qololmay yurdim. Mana bunday qimirlatsam. Endi ko'taringchi. Endi yaxshi. Qutulba, sizda karta bormi yo'qmi? Bor, Qanaqa ketdi? So'radi. O'ynaydi.